Xotin, senga shashlik olib keldim. Voy, rahmat, hayotim. Singlizga ham bir olib keling shashlik. Uylanganingizdan beri hingir. Sen baqirib kelding-da, hayotim deb. Qalay, pizza yoqdimi? Вообще zo'r ekan, rahmat. Sen uchun oldimda. Kenayi pizzani korobkasini tashlab yubormay, keyin hidlab mana buni hidiga to'yib oling. Singilni ahvolini qaranglar, bechora qatgan nomlar suv ichib o'tiribdi. Bo'ldi, hozir ham zakaz qilaman. O'shani ham korobkasini yeysan keyin. Ana senga 2 ta banan, ana senga 2 banan. Ana esa sassiq gapirishdi. Bas qil, sen. Yeb ko'raymi? Ha, ye, samta kapuchino damla. Xo'p. Xavotir olma, ana bitta bananni ham say. Hey. Qala, ishlaring yaxshimi? Uydagilar yaxshilarmi? Sen zo'rsan. O'tinglar, charchamanglar, nima qilib. Xotinchingizga shikoyat olib kelib, siz bilmay qopmizda, a? To'f olishlarni bilib o'tiribmanmi? Bil. Uyimizga saltanat olma kiribdi, bilmay qopmizda, a? Chiledan to'f olganlarga огородga tashagandim. Tashama. Singilga ham bitta mavrojni qo'shib olib kelsanglar bo'lardi. Chiledan ham yerdan ham to'f olayotganlarga cho'pini ham qog'ozni ham yeb o'rgandim, to'g'risi. Gilamga shokoladi tushib qolibdi, o'shandan bilib qoldim. Bu safar gilam qo'shib yeb olgan. Kafet pafil bilan yeb olgan. Travetildan qo'shib yeb tashlagan bor. Uchastkani qo'shib yeb tashlagan bu safar.